UzAuto Rossiyadagi narxlar va prezidentimizning fikrlari va qarorlari. Assalomu alaykum. Kunning eng shiddatli va dolzarb yangiliklari kun 24 informatsion dasturida. Rossiyadagi avtosalon narxlari va O'zbekistondagi narxlar. 2022-yilda Gentra'mız Ravon'ın skitkası 200-250 min so'm. Gentra'mızın ikinci pozitsiyası 664 mingdan 464 mingacha. Kreditga 0% ustiga ustanma to'lanmaydi. Elegant avtomat korobka so'nggi pozitsiyasi 594 ming rublni tashkil qilmoqda. So'mda esa 81 million 288 ming 900 so'm bo'ladi. Bu degani 138 million so'm bo'lsa, O'zbekistonda 58-57 millionga qimmat. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ushbu so'zlar bilan chiqqan. Kelgusi vaqtda avtomobil sozlikni ham ko'rib chiqamiz. Odamlar norozi. Biz to'lab qo'yganmiz. Mashinani ber ey janob rahbarlar demoqda. Nimaga? Allohga shukr, iqtisodiyotimiz rivojlanyapti. Mashinaga bo'lgan talab ortyapti.